Bugungi shiddatli zamonda transport vositalari kundalik hayotimizning eng yaqin ko'makchisi bo'lib qolmoqda. Avtomobil transportiga bo'lgan talab boshqa transport turlari, temir yo'l, havo, daryo transportiga nisbatan jadal sur'atlar bilan o'smoqda. Yurtimizda aholi turmush farovonligining yuksalishi, ayniqsa avtomobil sozlik sanoati izchil rivojlanib borayotgani natijasida shaxsiy transport vositalari soni sezilarli darajada oshib, yo'llarda avtoulovlar qatnovi ortib bormoqda. Shu bilan birga yo'llarda avtotransport haydovchilari hamda piyoda yo'lovchilar tomonidan qoidabuzarlik holatlari tez-tez uchrab turibdi. Eng asosiysi, haydovchilar tomonidan yo'l qo'yilayotgan xatoliklar va e'tiborsizliklar tufayli turli baxtsiz hodisalar, ya'ni yo'l transport hodisalari yuzaga kelmoqda. Oddiy haydovchilarga nisbatan yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi transport vositasi haydovchilari o'zlarining professionalligi, malakasi va keskin vaziyatlarda tezkor chora ko'rish qobiliyatiga egaligi bilan ajralib turishi lozimdir. Biroq, dastlabki lavhamizda Jizzax shahar hududida piyodalar uchun mo'ljallangan maxsus piyodalar yo'lkasidan yo'lni kesib o'tayotgan piyodaga yo'l berish uchun to'xtagan Lacetti rusumli transport vositasining orqa qismidan oraliq masofani saqlamaganligi oqibatida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasiga guvoh bo'lishingiz mumkin. Jizzax shahar Sharovashidi shoh ko'chasida yo'l transport hodisasi sodir etilgan. Voqea joyiga kelib, sodir etilgan yo'l transport hodisasining kelib chiqish sabablari o'rganilganda, ko'rib turganingizdek, ushbu joyda piyodalar o'tish joyi mavjud. Albatta, Lacetti rusumli transport vositasi piyodalarni o'tkazib yuborish maqsadida to'xtagan va oraliq masofani saqlamasdan harakatlanib kelayotgan Nexia rusumli transport vositasi haydovchisi Lacetti rusumli transport vositasi orqa qismidan urishi natijasida mazkur yo'l transport hodisasi sodir etilgan. Shu sababli barcha haydovchilarga albatta harakat davomida oraliq masofani saqlashliklarini va oldinda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan xavf xatarlarga e'tiborli bo'lishliklarini so'rab qolamiz. Xuddi shunga o'xshash, yo'l transport hodisasi Jizzax shahar Orom bozoridan Uchtepa yo'nalishi bo'yicha harakatlanib ketayotgan va qayrilib olish maqsadida to'xtab turgan Lacetti transport vositasi orqasidan oraliq masofani saqlamaganligi oqibatida Lacetti rusumli transport vositasiga kelib urilishi va buning oqibatida yana bir Lacetti rusumli transport vositasi o'zida oldinda bo'lgan Cobalt rusumli avtoulovga urilib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Baxtli tasodifga ko'ra, yuqorida keltirib o'tilgan ikkala yo'l transport hodisalarida hech kimga tan jarohati yetmagan. Hozirgi kunda butun dunyoda harakatlanish xavfsizligini ta'minlash eng dolzarb muammolardan biriga aylangan. Chunki yo'l transport hodisalari natijasida iqtisodiyotga katta zarar yetadi. Jizzax viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi axborot xizmatining ma'lum qilishicha, soat 4:10 Jizzax viloyati G'allarol tumani Tor-R avtomobil yo'lining Ko'kgumbaz mahalla fuqarolar yig'ini Qorong'ul qishlog'idan o'tuvchi 30-kilometrda 1986-yilda tug'ilgan fuqaro SL boshqaruvda bo'lgan Gazel rusumli yuk avtomobili G'allarol Jizzax yo'nalishida boshqaruvni yo'qotib, qarama-qarshi yo'nalishga chiqib ketgan. Oqibatda Gazel qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanib kelayotgan 2002-yilda tug'ilgan JI boshqaruvidagi furaga to'qnashishi oqibatida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Shundan so'ng Gazelda yong'in chiqqan. Hodisa oqibatlarini bartaraf etish uchun G'allarol tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi yong'in qutqaruv bo'linmasi soat 4:31 yong'in joyiga yetib borgan va soat 4:50 yong'in to'liq bartaraf etilgan. Bunday hodisa sodir etilishini kim ham o'ylabdi deysiz? Qilingan birgina xato butun bir yuk mashinasining yonib ketishiga olib keldi. Yong'in xavfsizligi bo'limi xodimlarining yong'inni bartaraf etish bo'yicha sa'y-harakatlarga qaramay, mazkur yuk tashuvchi transport vositasi ko'rib turganingizdek yaroqsiz holatga kelib qolgan. Yong'in natijasida har ikkala avtomobilning salon qismi yonib zararlangan. Jabrlanganlar yo'q. Shu o'rinda haydovchilardan yo'llarda harakat xavfsizligi qoidalariga qat'iy rioya etishlarini va charchoq holatida avtomobil boshqarmasliklarini so'raymiz, deyiladi viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi axborot xizmati xabarda. Soha mutaxassislari tomonidan olib borilgan targ'ibot tashviqot ishlariga qaramasdan haydovchilar tomonidan yo'l harakat qoidalariga rioya etmaslik holatlari uchrab turayotganligi achinarli hol albatta.
Afsuski, buning natijasida begunoh insonlar bu dunyodan erta ko'z yummoqdalar. Navbatdagi lavhamizda ham haydovchining charchoqlik alomatlari bilan uxlab qolish natijasida 4 nafar inson bu dunyodan bevaqt ko'z yumdi. Joriy yilning 2022 yil 5 avgust kuni soat taxminan 7:00 lar atrofida Forish tumani hududidan o'tgan Tor R36 Jizzax Forish Qizilcha avtomobil yo'lining 46-kilometrida Jizzax Forish yo'nalishida 1976 yilda tug'ilgan Qashqadaryo viloyati Kitob tumani Beshkalta qishloq fuqarolar yig'inda yashovchi fuqaro boshqaruvida bo'lgan Isuzu rusumli yuk avtomashinasini Jizzax Forish yo'nalishi bo'ylab harakatlanib ketayotib charchoqlik alomatlari bilan uxlab qolishi natijasida qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanib kelayotgan 1995 yilda tug'ilgan 9 yil stajga ega Jizzax viloyati Forish tumani Sayyod mahalla fuqarolar yig'ini Jayraxona qishlog'ida yashovchi fuqaro boshqaruvida bo'lgan Nexia 2 rusumli avtomashinasi yo'liga chiqib ketish oqibatida yo'l transport hodisasi sodir etgan. Ko'rib turganingizdek, ushbu ayanchli yo'l transport hodisasi natijasida Nexia 2 rusumli avtomashina haydovchisi, Nexia 2 rusumli transport vositasida yo'lovchi bo'lib ketayotganlar 24 yoshli hamda 1959 va 1958 yillarda tug'ilgan fuqarolar jami 4 kishi voqea joyida vafot etgan. Yo'l transport hodisasi oqibatida hayotdan bevaqt ko'z yumayotgan insonlar borligini tasavvur qilish naqadar ayanchli. Ana shunday muammo bor ekan, uning yechimini topishda hamma birdek harakat qilishi muhim. Shularni hisobga olib, bu kabi yo'l ulov hodisalarini oldini olish maqsadida haydovchi va yo'lovchilar o'rtasida yo'l harakat qoidalariga amal qilish madaniyatini shakllantirish O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakat xavfsizligi xizmati hamda Jizzax viloyati Ichki ishlar boshqarmasi Jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakat boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan joylarda aholi o'rtasida keng ko'lamli targ'ibot va tashviqot tadbirlari olib borilmoqda. Avtomobil yo'llarida aksariyat hollarda biz avtomobillarga, yo'l harakat qoidalariga rioya qilmaydigan haydovchilarga e'tibor beramiz. Biroq shunday harakat ishtirokchilari, ya'ni piyodalarimiz ham borki, ular o'z hayotlarini xavf ostiga qo'yib, o'zi va o'zgalar hayotini xavfsizligini zarracha o'ylamay, tahlikali vaziyatlarni yuzaga keltirib, yo'lning u tomonidan bu tomoniga belgilanmagan joylardan kesib o'tishadi. Ular bilan birga bo'lgan farzandlari, hali voyaga yetmagan yosh bolalar esa o'zining ongida yo'l harakat qoidalariga amal qilmaslikning dastlabki tushunchalarini amalda shakllantira boshlaydi va biz ularni albatta piyodalar deya aytamiz. Jizzax viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakat boshqarmasi xodimlari tomonidan qoida buzar piyodalarga nisbatan reyd tadbirlari tashkil etildi. Abdukarim, familiyam Eshqobilov, yo'l harakat xavfsizlik boshqarmasi xizmat qilaman. Akajon, siz yo'lni belgilanmagan joyga kesib o'tyapsiz. Transport vositalarining oqimini ko'rib tursiz o'zingiz qancha ko'p. Bittasi ham tasib salgina turtib olsa ham, aka, tan jarohat olishingiz mumkin. To'g'rimi? Siz o'zingizga ziyon, bir shofirga ziyon qilasiz, uning bola chaqasiga, ota-onasiga ziyon qilasiz. O'zingiz ota-onangiz ziyon ko'radi bu yerda, siqiladi. Qarib ko'rasiz, bittagina aybingiz bilan qancha odam ziyon ko'radi. Kesib o'tgan joyingizni ko'rdingizmi? Qayerdansiz? Zardordansiz. Nima uchun yo'lni qatnov suvini kesib o'tasiz? Savol sizga-da. Sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beraman. E'tirozingiz bo'lsa, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 294 moddasida yozib qo'yibdi. Advokat tarjimon xizmatidan foydalanib 10 kun muddat ichida kechiktirmasdan ariza berish huquqiga ega. Yaşınız neçədə sinim? 16. 16-da? Hə. Yaxşı. Yolun qatnov üstündən kesib ötürürsüz. Hə, peşəxod. Hə, nağbetinizdə peşəxod var sinim. Məktəb toxuşmu? Hə? Oxutucular öyrətməgənmi? Öyrətməyəm. Ha,
Hozir kanikulku esdan chiqib ketgan demoqchimisiz? Ha. Shoshayotgandim. Shoshayotganingiz, peshoqot o'tsangiz bo'lmi? Bunday o'tib ketsangiz bo'ladimi? Bu qarang, sizni bittagina aybingiz bilan bor, shofer, o'zingiz ota-onangiz, shoferning ota-onasi, uning bola-chaqasi bor. Ziyon ko'radi-da. Aka, shu o'zingiz bilib o'tsangiz bo'lmaydimi qur? Qonun degan narsa bor, madaniyat degan narsa. Shoshayapsiz, lekin aka qo'lingizda yosh bola bor. Bitta ham tas kelib urib-o'tsa-chi, xayol surib kelib turibdi-da, uni chalg'ib kelib turibdi, 4-5 tas. Ha? Aka, yosh bolangiz bor. O'qituvchiman, men peshoqotda o'taman. Ha, o'qituvchiman qarang. Hozir biz yosh qishaga gapiryapti, o'qituvchilarni o'rgatmaydimi, dars o'tmaydimi, bunday dars jarayonida gapirmaydimi deb turibdi. Hozirdan yosh bolani fikrini buzib kelyapsiz-da siz. O'tiversang bo'ladi degan fikrni qilyapsiz-da. Bugungi kunda noxush oqibatlar bilan yakun topayotgan hamda insonlarning bevaqt o'limiga sabab bo'layotgan yo'l ulov hodisalarini oldini olishda soha xodimlari tomonidan bir qator amaliy chora-tadbirlar olib borilmoqda. Xuddi shunday tadbirlardan biri bu albatta aholi o'rtasida targ'ibot va tushuntirish ishlari olib borishga qaratilgan profilaktik tadbirlardir. Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati boshqarmasi xodimlari tomonidan Jizzax shahri bo'ylab umr tezlikdan muhimdir. Xavfsizlik kamari hayot garovi shiorlari ostida avtokarvon tadbiri tashkil etildi. Soha xodimlari aholi ko'p to'planadigan bozor, savdo muassasalari hamda boshqa aholi gavjum bo'lgan joylarda targ'ibot tadbiri olib bordilar. Ushbu tadbirning ahamiyatli jihati shundan iborat: muqaddam ayanchli yo'l transport hodisasiga uchragan transport vositalari maxsus evakuatorlarga yuklanib, shahar yo'llari bo'ylab aylantirildi. Bunday ayanchli yo'l ulov hodisalariga uchragan avtomashinalarni ko'rgan fuqarolarimiz o'zlariga tegishli xulosa chiqarishgan bo'lsalar, ajab emas. Bugungi kunda respublikamiz miqyosida yo'l transport hodisalarini oldini olish borasida ko'plab amaliy tadbirlar hayotga tatbiq etilmoqda. Jumladan bugun Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizlik xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan targ'ibot avtokarvoni tashkil etildi. Albatta, ushbu targ'ibot avtokarvonida yo'l transport hodisasiga uchragan va shikastlangan transport vositalari maxsus evakuatorlarga ortilgan holatda Jizzax shahri hamda tuman markazlarida o'z harakatini davom ettiradi. Albatta, ushbu targ'ibot avtokarvoni tashkil etishdan maqsad harakat ishtirokchilarini ogohlikka chorlashdan iboratdir. Davlat test markazi 2022-2023 o'quv yili qabulida oliy ta'lim muassasalarining bakalavriat ta'lim yo'nalishlari uchun test sinovlari o'tkaziladigan bino, stadion va xiyobonlar bo'yicha ma'lumotlar e'lon qilinganidan xabaringiz bor albatta. Oliy o'quv yurtlariga kirish imtihonlari boshlanishi munosabati bilan Jizzax shahrida harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida ayrim ko'chalarda transport vositalarining harakati vaqtinchalik cheklandi. Respublikamiz miqyosida oliy ta'lim muassasalariga kirish uchun test jarayonlari joriy yilning 8-avgust kunidan boshlandi. Jizzax viloyatida ham mazkur test jarayonlari Jizzax shahar Alisher Navoiy ko'chasida joylashgan Sodiyona markaziy o'yingohida o'tkazilishi belgilangan. Shu sababli joriy yilning 8-avgust kunidan 20-avgust kuniga qadar har kuni ertalab soat 5:00 dan 11:00 qadar hamda ikkinchi smena test jarayonlari uchun kechki vaqt, ya'ni 16:00 dan 21:00 qadar ushbu hududda harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida transport vositalarining harakati vaqtincha cheklanadi. Shu sababli barcha haydovchilardan va harakat ishtirokchilaridan qoidalarga amal qilishliklari lozimligini so'rab qolamiz. Harakat hayot demakdir. Ma'lumki, ko'chaga chiqqanda harakatlanish qoidalariga amal qilish barchamizning vazifamizdir. Shunday ekan, hurmatli harakat ishtirokchilari, yo'llarda harakatlanayotgan vaqtda bir-birimizni hurmat qilaylik. Zero bu bilan harakatlanish madaniyatiga qolaversa, yo'l harakat qoidalari buzilishi, baxtsiz yo'l transport hodisalarining oldini olgan, bo'lar edik. Unutmang, uyda sizni yaqinlaringiz kutmoqda.